Yamba, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan yana yosh avlod kanali sizlar bilan navbatdagi videomizda yana bir bor ko'rishtirganimdan mana hayot xursandman do'stlar. Bugungi videomizda biz sizlar bilan birgalikda qanday qilib kompyuterga PUBG Mobile o'yinini qanday qilib o'rnatishni va uni qanday qilib sozlashni bugungi videomizda biz ko'rib chiqamiz. Albatta, videomiz sizga qiziq bo'layotgan bo'lsa, videoni shu joyda pauza qilib, videoga bitta dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, o'z fikringizni kommentariya yozib qoldirishingizni so'rab qolgan bo'ladim. Bu qilgan ishingiz albatta bizning kanalimizni rivoji uchun juda yam katta hissa qo'shgan bo'lardi do'stlar. Xullas, agar sizlar tayyor bo'lsangiz, unda biz videomizni boshladik do'stlar. Xo'sh, akalar, biz qanday qilib o'zimizni kompyuterimizga PUBG Mobile o'yinini qanday qilib o'rnatishimiz kerak bo'ladi? Bilsangiz, PUBG Mobile hozirgi kundagi juda yam yoshlar orasidagi va o'smirlar orasidagi juda yam populyar o'yin va uni bilsangiz telefonda o'ynasa bo'ladi va u albatta telefonlar uchun chiqarilgan va uni faqatgina Android smartfonlar o'ynash mumkin, lekin bilsangiz ko'p Android smartfonlar uni ko'tarish ya'ni qobiliyatiga ega bo'lmasligi mumkin. Shu sababdan ayrimlar uni kompyuterda o'ynashni ya'ni o'ynashni xohlaydi. Buning uchun bizga albatta emulyatorlar foyda beradi. Buning uchun biz PUBG Mobile'ni o'ynashimiz uchun bizga emulyator kerak bo'ladi. Biz buni o'rnatishimiz kerak, lekin qaysi emulyator biz uchun aynan mos hisoblanadi, ya'ni PUBG Mobile uchun? Bilsangiz, boshqa odamlar bilsa kerak, bilmaydiganlar uchun ko'p emulyatorlar, ya'ni PUBG Mobile'da o'ynaganda padborda juda ham katta muammo kuzatiladi, ya'ni u kompyuterni telefon yoki emulyator ekanligini aniqlay olmasdan qaysi ya'ni qaysi serverga, qaysi odamlarga pulla qo'shishni ya'ni unutib qo'yadi va o'yinga qo'sha olmay qolishi mumkin. Shu joyda bizga aynan bitta emulyator yordam beradi. Bu emulyatorni hamma biladi, lekin hozirda video davomida yozib ketaman, ya'ni aytib ketaman nima uchun lekinligini. Bu emulyator nomi albatta hamma biladi, bu Game Loop. Biz buni qanday qilib yuklaymiz? Buning uchun biz albatta brauzerimizga o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Nima uchun aynan lekin dedim? Chunki bu Game Loop emulyatorining joylashgan sayti hozirgi kunda ko'pgina davlatlarda sanksiyalar bo'lyapti, ya'ni saytlarga. Shu sababdan O'zbekistonga ko'p ayrim hollarda kirmay qolish ehtimoli bo'lishi mumkin. Shuning uchun ko'proq VPN orqali ishlatishni maslahat beraman. Xo'p. Biz uni qanday qilib yuklaymiz? Prosta tak bu yerga Game Loop 2025 download deymiz va birinchida o'zi ofitsialni sayt kelib chiqadi va bunga kiramiz. Ayrim saytlar ayrim holatda kiradi, ayrim holatda kirmay qolishi mumkin. Yuqoridan download knopkasini bosamiz va bizga o'yin yuklab olinadi, ya'ni o'yinni ustanishiga. Xo'p, emulyatorni ustanishiga aniq to'g'ri degan bo'lsam. Xo'p. Buni yuklab olguncha kutamiz va yuklab olingandan so'ng yuklab olingan papkaga o'tib turib buni ishga tushirishimiz kerak bo'ladi va ustanovka bo'ladigan joyini belgilaymiz. Sizlarga maslahat bergan bo'ladim DDSni tanlashda, chunki qanchagina ko'p xotira joy bo'ladigan bo'lsa shuncha ko'p o'yinlarni biz joylashtirishimiz mumkin. Albatta, bu yerdan DDSni tanlab qo'yaman, Latency Game va bu yerni installni bosamiz. Va ko'rib turganingizdek bizda albatta internet aloqasi bo'lishi kerak. Barcha kerakli fayllar yuklab olinguncha albatta kutamiz va videomizni keyinchalik davom ettiramiz do'stlar. Xo'sh, akalar, mana ko'rib turganingizdek bizni Game Loop'imiz muvaffaqiyatli tarzda yuklab olindi. Endi mana ustanovka jarayoni ketyapti. Installing Game Loop, ya'ni kerakli fayllar barchasi kerakli joyga yuklab olinyapti va ustanovka qilinganidan so'ng keyingi qiladigan ishimiz albatta birinchi navbatda biz Task Manager'ga kirishimiz kerak. Ya'ni buni sababi nima? Ya'ni Game Loop standart holatda avtozagruzkaga o'tib qoladi. Hozir ustanovka bo'lgandan so'ng kiramiz bu yerga. Ya'ni Game Loop ustanovka bo'lgandan keyin avtozagruzka, ya'ni har safar kompyuter yonganda, ya'ni ishga tushadigan holatga o'tib qoladi. Buni biz o'chirib qo'yishimiz kerak. Ya'ni bu har safar ishga tushganda kompyuterimiz internet sarflab, ya'ni o'yinlarga yangilanish kelganda yoki boshqa narsalar bo'lganda internet sarflashi mumkin bo'ladi. Xullas, buni oldini olish uchun avtozagruzkani biz o'chirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Hozirda Game Loop ustanovka jarayoni ketyapti. Bu ham biroz vaqt oladi albatta. Va akalar, ko'rib turganingizdek bizni o'yinimiz avvalgizda ustanovka qilindi. Endi bu yerda startni bosamiz va bizni ya'ni o'yinimiz avvalgizda o'rnatildi. Endi navbat keyingi qiladigan ishimiz boyagi navbatda, ya'ni biz Task Manager'da ochishimiz kerak bo'ladi. Bu yerdan startupga o'tadigan bo'lsak, bu yerda ko'rinmaydi standart. Buni o'chirishimiz uchun bu yerdan nastroyka bo'limidan biz avtostartni o'chirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda
nastroykaga o'tamiz, settingsga va bu yerda avtoran startup miborizu task managerda olinar bo'ladi. Endi yangi versiyasida bu yerda yo'q. Va bu yerda after download received game da ham o'chirib qo'yamiz. Best fixed ratio joyida turadi bu. Va engine qo'ygan modellarni keyinchalik qilamiz save. Va bu yerdan mi bo'limiga o'tib turib bu yerdan PUBG'ni ustamga qilishimiz mümkün. Bu yerdan install tugmachasini bosamiz va avtomatik tarzda ustamga qilinadi. Va xohlasangiz bu yerga o'zingizni akkauntingizni bu yerga kiritib qo'yishingiz mümkün. Lekin maslahat bermayman, chunki agarda bu yerga akkauntingizni kiritib qo'ysangiz, agarda akkauntga kiritilgan akkauntni ichidan PUBG'ni topsangiz, keyingi safar o'yinga kirganingizda, ya'ni game loop'ga kirganingizda, ya'ni akkauntga kirmay qolish ehtimollari bo'ladi, ya'ni o'yinda buglar juda ham ko'p, ya'ni ushbu game loopni va keyin safar kelganingizda PUBG ko'rinmasligi mumkin va yana skachat qilasiz, keyin safar kelganingizda skachat qilingan akkaunt yana yo'qolib, yana akkauntingizga kirib qolishi ham mumkin. Shunaqa buglar ko'p. Va buni 2 GB bu yerda turibdi, buni ham hammasini yuklab olguncha yana kutamiz akalar. Endi kuttiradigan darajalari juda ham ko'p akalar. Biz kutamiz. 1 billion zillion jillion dillion quadrillion times later. Xo'sh akalar, bizni barcha ma'lumotlarimiz, ya'ni PUBG'imizdagi barcha fayllar hammasi tayyor qilinib yuklab qo'ydim akalar. Endigi navbat to'g'ri nasturga qilishga keldi akalar. Biz nima qilamiz akalar? Birinchi navbatda biz game loopga kirishimiz kerak, PUBG'ga hali kirmasligimiz kerak bo'ladi. Bu yerdan yuqoridan 3 ta chiziqchani bostirib, bu yerdan settings bo'limiga o'tamizda. Bu yerga kiramiz. Va bu yerdan engine bo'limiga o'tib turib, bu yerga DirectX talab qo'yishimiz kerak. Nima uchun? Chunki bizning kompyuterimizda Windows operatsion sistemasida ishlaydi va unda standart DirectX driverlari bo'ladi va hozirgi kundagi eng zo'r driver hozirda game loopda zo'r DirectX ishlaydi. Chunki sizning video kartangiz kuchsiz bo'lsa ham DirectX'da normal ishlayveradi. Agarda sizda Open masalan Nvidia videokartasi bo'ladigan bo'lsa, masalan RTX yoki boshqa kuchliroq videokarta, sizlarga OpenGL'da maslahat beraman, lekin men RTX ishlataman. Xo'p, bu yerda aytiladi. Xo'p, rendering cache, bu yerda enable rendering cache deb bo'lamiz. Prioritize disk graphic cards. Agarda o'zingizda standart videokarta bo'lmaydigan bo'lsa, diskretni videokartani belgilab qo'yasiz, virtual sinxronizatsiya yo'q. Xo'p, bu yerdan antenalizing o'chiq turishi kerak. Memory bu yerdan standart o'zingizda kompyuteringizda qanchalik xotira borligiga qarab turib o'zingiz belgilashingiz mumkin. Bu yerda avtomatik tursa ham bo'laveradi, lekin ayrim holatda bu kompyuteringizni qotishiga olib kelishi mumkin. Bu yerdan 4 GB'ni men sizlarga maslahat beraman, standart holatda zo'r ishlab beradi. Xo'p, bu yerdan protsessor maksimal 8 ta yadro hammasi ishlatib bersin manikida. Xo'p. Va bu yerga kelinglar, iPad resolution sizlarga ko'rsatib beraman. Eng zo'r iPad resolutionni sizlarga bugun videoda ko'rsatib beraman. Sizlarga bonus bu yerdan 1001-siga bu yerdan customize tanlaymizda, bu yerga 1280 ga 1024. Bu juda ham zo'r iPad resolyutsiya. Va bu yerdan 2040, bu yerdan standart speakerlar joyini tanlaymiz, bu yerda wave out va bu yerda modelni tanlabdi, bu yerdan common modeldan Asus ROG'ni tanlab qo'yamiz, yo bo'lmasam bu yerdan S20 plus tanlashimiz mumkin, lekin menga Asus ROG yaxshi. Bu yerda game ga o'tamizda, bu yerda PUBG Mobile SD 720p, agarda o'zingiz kompyuteringiz kuchli bo'ladigan bo'lsa, o'zi aytyapman, GTX 680 yoki 1080 dan kattalari 1080p tanlashi mumkin, ya'ni kattaroq rezolyutsiya bo'ladi, ham YouTube'ga qo'ysangiz ham zo'r rezolyutsiya beradi. Bu yerdan buni tanlaymiz va bu yerda graphic quality bu yerdan smooth deb belgilaymiz va bu yerdan FPS 90 belgilab qo'yamiz va bu yerdan save ni bosamiz. Все. PUBG'ni ishga tushiramiz. Va buni yopamiz va PUBG'imiz ishga tushadi. Va PUBG to'liq ishga tushgandan so'ng video davom etamiz, chunki ishga tushayotganda meni kompyuterim biroz qadib laglanib qolishi mumkin, shuning uchun bu joylarni o'tkazib yuboramiz. Va ko'rib turishingiz mumkin, uje iPad ekrani ko'rindi. Xo'p, davom etamiz akalar. Va biz okalama xaltasida bizni PUBG'imizga ham kirib olding. Endi biz bu yerdan akkauntimizga albatta kirishimiz kerak bo'ladi. Biz men standart Google'dan kiraman. Sizlar o'zlaringiz akkauntlaringiz qaysinda bo'ladigan bo'lsa, shulardan kirishinglar mumkin. Men standart Google'dan kiraman va kompaniya resurs, chunki hozirgina buni ustamga qilganligim uchun endi barcha resurslar qaytadan ko'rib chiqiladi. To'g'ri, 720p'da biroz milni ko'rishi mumkin, ya'ni kompyuterga bo'lib ketishi mumkin, lekin sizni albatta bu kompyuteringizni agarda kuchsiz bo'ladigan bo'lsa, endi ilojsiz shunday qilishingiz kerak bo'ladi. Va hozirgi PUBG'ni 4-chi versiyasida, chunki anchadan beri men o'ynamagandim, ya'ni super smooth versiyasi qo'shilgan, ya'ni sizni kompyuteringiz ancha kuchsiz bo'ladigan bo'lsa ham anchagina FPS'ni oshirib beradi bu. Xo'p, Extreme Plus o'zi standart 120 FPS ochib beradi libo kompyuterda, lekin bu kompyuteringiz o'zini standart kuchiga ham bog'liq bo'ladi akalar. Xo'p,
va bizni PUBG'mizga yangi sezon ham kelibdi onasini yemsa. Men oxirgi marta 205. versiyada o'ynaganman. Xo'p, bu yerda emulyatorda o'ynashimizni ko'rsatyapti va ko'rib turishimiz mumkin, bizda oyunimiz iPad ekranga o'tdi. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz albatta PUBG'da o'zini nastroyka qilishni boshlaymiz. Bu yerda settings bo'limiga o'tib turib, bu yerda kontrollarni o'zingiz xohlaganchalik qilib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda grafikani teng ko'rsatamiz, bu yerda Supersmooth va bu yerdan Ultra Extreme uje ochildi menga, chunki biz Asus ROG'ni tanlaganimiz uchun. Agarda standart bo'lgan bo'lsa, sizlarga Ultra Extreme, ya'ni 120 FPS sizlarga ochilmasligi mumkin. Bu albatta kompyuteringiz ekrani 120 Hz padishga qiladigan bo'lsa bemalol zo'r ishlab beradi. Xo'p, bu yerdan hammasi maksimum turadi. Bular joy joyida. Va bu yerda buttonlarni to'g'irlab chiqishimiz kerak bo'ladi. Chunki bu yerdan kontrol bosamiz va yuqoridan mana bu knopkani bosishimiz kerak bo'ladi. Va bosganimizdan so'ng bu yerdan Smart 720, agarda 1080 tanlasangiz 1080, 2K tanlasangiz 2 tane tanlaymiz. Va bu yerdan 1080 tanlab turib, bu yerga knopkalarni tayinlab olamiz. Bu yerdan qaysi knopkalar ishlamay qoladi? Asosan yotish knopkasi, keyin o'tirish knopkalari ko'p turganingizda biroz teparoqqa buni chiqarishimiz kerak bo'ladi va sakrashdi ham. Va mana buni ham aynan mana shu joyiga surishimiz kerak bo'ladi. Buni eslab qolamiz. Aynan mana shu pichka turgan joyga kelinglar, buni suramiz, kontrol bosamiz. Xo'p, bu yerga surib turib, bu pichkani biroz teparoqqa surib qo'yamiz. Bu yerda turadi, bu biroz teparoqda, bu yoqda. Xo'p, buni eng tepaga qo'yamizda, buni ikkalasini esa bu yoqqa qo'yib qo'yamiz va yana bir marta ko'rib olamiz. To'g'ri qo'yganimiz ishonch hosil qilishimiz kerak albatta. Xo'p, bu joy joyida bo'ldi. Buni biroz teparoqqa surishim kerak, buni ham teparoqqa. O'yin joylari normalniy. Xo'p, buni biroz teparoqqa, buni biroz teparoqqa, o buni biroz teparoqqa, buni chicha yaqinroqqa qo'yamiz. Asosan mana shu knopkalar to'g'irlashingiz kerak bo'ladi. Qo'yganlar hammasi avtomatik bo'lib ketadi. Va mana bu ikkala knopkani ham to'g'irlashim kerak bo'lar ekan. Bu yerga F2 prosroqqa yo bo'lmasa mana buni o'zini surib qo'yishimiz ham mumkin, lekin buni knopkani o'zini suradigan bo'lsangiz ko'proq holatlarda xatolik kelib chiqadi, chunki bu hammasi avtomatik holatda topganligi uchun biroz xatolik kelib chiqishi mumkin. Buni bu yoqqa qo'yamiz. Xo'p, bu yerda hammasi joy joyida. Xo'p, все. Meni standart layoutim bor edi o'zi, ya'ni tanlab qo'ygan layoutimga qo'yib qo'yaman. Oldindan уже настройка qilgan versiya ham bor edi meni. Hammasi joy joyida. Все, save va bu yerdan chiqib ketamiz va keyinchi navbat chustitilni. Aynan mana shu chustitilni sizlarga maslahat beraman. Men o'zim foydalanadigan chustitilni juda ham chotki ishlaydi. To'g'risi o'zim bugun ustamga qilgan bo'lsam, lekin oldinlari ishlaganman. Bu yerda giroskop yoqmay qo'yarasiz, chunki giroskop kompyuterlarda yo'q, mavjud bo'lmaydi hech qachon. Va bu yerda pikapda o'zlaring xohlagancha, crosshairda ham o'zlaring xohlagancha, audio haptikda ham o'zlaring xohlagancha qilsanglar bo'ladi. Qolgan narsalar o'zlaringni xohishlaringcha. Xo'p, ko'rishlaring mumkin chotki bo'ldi bu yog'i. Va bu yoqdan trenirovka arenada qani bir ko'ramiz. Mana ko'rib turishimiz mumkin, bizni PUBG mobilimizga ham kirib oldi endi trenirovka arena va bizni barcha ya'ni sakrashlar, yotishlar, o'tirishlar hammasi normalni ishlayapti. Bemalol piketlar ham hammasi zo'r ishlayapti. Xo'p, burilishlar. Hammasi chotki, iPad ekranda chotki. M24da bemalol asosan nima deydi, qaysi rejim? Ha, TDM'da bemalol miyasini chaqishlari mumkin. Xo'p, qani bir attachani tekshirib ko'ramiz. Buning uchun albatta kerakli narsalarni betdan olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bizga bu kerak bo'ladi va bizga hamma pritsel hammasini ber. Tak. Va bizga buni ber, buni ber. Tikanli rukoyatka kerak bo'ladi. Все. Hammasi joy joyida. Va ko'p turibmiz bu yerda, bu 4x turibdi, bu 6x, bu standart. 1x'dan boshlab addachani ko'rishimiz mumkin. Albatta bizni mishkamizni bunday tortgan holatda addachani ushlaymiz. Xo'p, turgan holatda ko'rishinglar mumkin.
Ну, нормальный. Чедаса болады. Оп, 2x ханы. Так, 2x. Küçüks. Yani bu turyan halatta şun git va veramiz akala keyin. Tak, 4x. Gap yok. 6x. Kichraytirmasdan okelar. Endi kichraytirib. Tak. Bitta qiladi onasini. bu knopkada. Xullas. Asli knopkada qiladi, esimdan chiqib qoldi, garuvchi. Xullas bu ham ishladi. Tak, bizni endi o'rnatuvimiz hammasi joyida. Ana endi buni haqiqiy praktikasidan bu yoqdan ko'ramiz. To'g'ri, biroz zajim 6x da qiyinroq, no, chidasa bo'ladi. Bir ikisi jona jonadan beramiz. Nasıl yaşıyor bunları? Biraz zor. Şunu yakala ve malal mesele bulur. Ve o kele. Bizning videomiz albatta shulardan iborat edi. Hammaga rahmat, sog' va salomat bo'lishsizlar bilan albatta yosh avlod kanali bo'ldi. Keyingi videolarimizda albatta yana bir bor ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling. Albatta shunaqa videolar yana chiqishini xohlasangiz albatta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingiz so'rab qolgan bo'lardim. Va bemalol durja tashlashingiz bo'laveradi. To'g'ri, men o'ynamaymanmi hali bilmayman, lekin balkim o'ynab qolishimiz mumkin bu tvarda. Mana buni zajimini o'tib beraylikchi. Короче, слабля я шел от тебя на воды, кинь видео лайк, ушунче. Хай, рокеле. Такар. Такар.